Ha bo'ldi kilo. Tosh qo'yinglar, tosh. Chaqiryapti dollar bor. G'isht qo'yinglar, g'isht. Qo'y, qo'y. Qarrosh! Bo'ladi, bo'ladi. Qarrosh! Uyma. Nerede olamiz buni? Yopib yuboring. Korobka, parobkalarni ham tushiringlar. Mana sifatida qo'yaylik. Olinglar, korobkalarni ham tushiringlar. Korobka ham sotdi. Hammasi, hammasi. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Korobka hammi? Ha? Olaver, hey, hammasi. Yo'qmi ichki korobka? Yurtdoshlar mana. Korobkalari bilan keladi. Qanday ishladi? Korobka ichini. Sizda nima qilamiz deyapmiz-da. Efirga tortamiz deyapmiz. Uy qiryapmiz. Bir nogironga. Ha, nogironmi dollar bu? Nogiron guruhi bizlarniki. Ya shunday qiynalganlar. Nomerga yuzimga bijir-bijir qo'ying deydi-ku. Ovozingizga ham qo'yamiz. Nomergami? O'g'irlanganmi mashina? Yo'q, o'g'irlanmagan. O'g'irlanmagan? Ha, bo'ldi, tamom bo'lmasa, nima qo'rqasiz? Ana yurtdoshlar Akvani ham lekin yo'g'idan kelibdi-a? Yo'g'idan. Mashalloh. Ko'z tegmasin. Anaki, 5 ta rom kelgan o'zi ham. Bular ham bizadanmi? Tashab ketavering, ya. Qani? Ochmayman, ey. Nima ekan bu? Количество комплектов. Это ГОСТ. Так. Bilmayman, bu mayda-mayda bo'libchalari bor ekan. Mayli yopiladi. Svetizam. Pasport и instruksiya. Armatura bir narsalar yozilgan. Kimdir pochtasida bu. Manmi? Aha. Sir o'zini kam ta'minlangan uylarni taxlab beryapsizmi? Ha, shunday, shunday. Bizaga bittasi bo'ldi. O'zi ham eri yo'q, короче, o'shani uyi. Siz qayerdan? Arafon. Bu yerdanmi? Parg'oz Arafon. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Salani bo'lganda, alg'ov-dalg'ov bo'layotibdi. Bir o'g'il, bir qiz bordi. Ertalab ketgan. Ko'pda biz ham bunday murojaat qilaylik. Juda ko'p. Men aytganim shunday bo'lsa, o'shanda ko'rasiz. Ochirtga yozib qo'yamiz, biz ham murojaat qilsa. Keyin navbat kelsa. Ayol kishining ham mazasi yo'q. O'g'li birovlarning qo'liga 50 ming, 100 ming ishlaydi shuni. Ko'p bunaqa qilib murojaat qilsin, Otabek million deb yozing YouTube'ga. O'zingiz ko'rasiz bugun kechga. Men tushmasam bo'ldi. Ya tushib bo'ldingiz-ku siz. Tushsangiz ayb ish qilyapsiz. Tirikchilikda ayb yo'q. YouTube'ga kiring ana shunga. Ha, bu juda yomon, bering. Bering, yozib beraman. Bermas ekan, kim bulardanmi? Сука. Сука. Arslon. Arslon. Mana obuna qilib qo'ydim sizni ham. Alo. Alo. Va alaykum assalom. Bo'p, sog' bo'ling, rahmat. Yo'q, kecha ham aytuvdim, yo'q deb menga telefon qilmanglar, iltimos deb. Tanimayman unaqa odamni. Ha. Yozib qo'yishim kerak-da. Ko'tarmayman keyin. Nima bo'ldi? Tushirib. Aziz do'stlar, padakonliklar bilan ham hammasi keldi mana. Uchta ekan padakon. 5 ta, 5 ta baqaring. 1 2 3 4 5 ta. Bunday kiydirilgan ekanda, bo'ldi, bo'ldi. Men mana bunisini sanayapman, kiydirilgan ekan. Buchi? Bu ruchkalari. Молодец ana, ruchka, puchka komplekt aziz do'stlar mana. Mana. 5 ta ruchka, 5 ta padakon. Lekin oddosh. Shu yil siz yilingiz 26-yil, ha? 26 yil. Bizga ham shu omadimiz chopsin, ha? Sizni yilingiz lekin. Ya 26. Bahodir aka, Alloh rozi bo'lsin. Yashang aka. Baraka toping Menga aka. kerak. Shunday. Oddosh bir duo qila, Xudo xolasa. Shunday, shunday. Muzzaka o'rgataman deyaptilar, duo qilishdi. Siz kechqurun kelib dars bering Menga deyapti. dars berib ketsa kerak-da. Kuladi bu. Oddosh tushiringlar, jo'natinglar deyapti. Mana. Bo'ldi. Yo'q, hozir to'g'rimi deyaptilar. Chotki. Hammasi Siz ko'rib joyida. oldingizmi? Yo'q, men ko'rib oldim. Hammasi chotki. Ko'rib olgan bo'lsangiz bo'ldi. Oddochjon hammasi chotki, rahmat. Birizga Hammasi udar. Omadingizni bersin. Bu O'shandan qulflangan bu. Ikov aytgandan keyin o'shandan. Dvoynoy ekan, oyna Hali oddosh. qarshiya yo'q bunaqasi. Og'ir. Baqirsangiz ham ko'cha eshitilmaydi. Ana. Endi Samarqandga kirdi. Baland baqirsangiz ham eshitilmaydi. Dubay, nay Dubay. Tepadan baqirasizmi, pastdan baqirasiz? Pastdan ko'raman, eho berami yo'qmi? Anaga yurtdoshlar ko'z tegmasin. Mashalloh. Suka. Shunday desa xuramidi? Ha, bir Ayt. Ya. Bo'ldi. Ha. Ya. Ya. Jimbo, Jimbo. Садись. Сядь. Сядь. Egan aytgan qiladi faqat, ha? Ha, egasi ham yaxshi bala. Ana yurtdoshlar, Bahodir akamiz haqlariga ham duo qilib qo'yinglar, Alloh rozi bo'lsin. Mana Toshkentday joydan o'sha yoqda turib akamiz o'tgan safargi loyihamizda ham, qarovsiz qolgan oila loyihasida ham mana shunday o'zlari nima qilib romla yuboruvdi. Akajon, Alloh rozi bo'lsin. Umringizga, rizqingizga Alloh taolo barakotlar ato qilsin. Sizda insonlar ko'paysin. Ana ko'ryapsizlar yurtdoshlar, juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Nima tashlab yubordilar mana. Yuboraman dedilar, yubordilar. Endi nasib bo'lsa romlarni sekin qotirib yuborsak ham bo'ladi, asta sekin. Ha? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Opa, bir ehson qilib ketayotganlar-da. Ha? Bizlar egasi boshqa, o'zimniki biza ehson olib ketaveramiz. Ha, boshqa. Har kim mendan pul olib qoladi. Yo'q-a? Pulni qo'yib beray. Bilmayman, nechi pul stakaniz? 5 ming stakan. Kelishtiring. Labafga qo'yib beraman. Ikkita stakan qolganlarmi? Ha, ko'p ko'rinsin deganda. Yo'q, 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 mana. 5 ming. Yorilib ketamiz stakan. Hali men Yorib ko'ray ketamiz. aytaman. To'xtang-da, kechagidek bo'lsa. Ko'ring. Buni sho'rmi? Bir xil ikkalasi ham bir. Ha, bir xil. Ha. Bir xil ikkalasi. Bering yana bitta bering shular. To'g'ri, men aytadim. 10 minglik qilyapmiz safargisi. Ye, ye, yana yiqildi. Bu oy. Ye, ye, ye. Bironasi qo'shilganmi? O'zim yeyman faqat. Ular qo'yinglar-chi. Mana. Sizlar yemanglar, men o'zim yey. 10 ming bo'ldimi? Siz ko'rinmaysiz-ku, yuz hech kim tanimasa sizni. Yana. Yana bitta qo'ying yana. 15 minglik bo'la qolsin, ha? Alo. Yaxshi, rahmat. Shunday, shunday. Video olasizmi? Ha, men o'zim shaqqaman hozir borib olaman o'zim. Bormi katta? Bular. Xo'p, xo'p, men. Mayli, mayli, xo'p. Aka, pullar kerak. Bola pullar kerak. Muhammad, Abidga kelmang yana. qayerga dedinglar? Karvongami, korzinkagami? Ha, ha bo'ldi, hozir boraman mana. Bozorimizda bersanglar. Bugun qolmasin. Yomonda bizni o'g'ilcha. Yuringlar. Osh bo'lsin. Bering yigitlar yesin. Aya, bildim. Bitta yaxshi ketayotganda. Ko'tarmayaptilar. Saodat momamiz pul tashlab yubordilar. 150 ming so'mmi deyman-da manimcha. Alloh rozi bo'lsin momajonimizdan. Bu yoshlarni ko'pini ko'rib yuring. Mana. Ko'chatlar ham kelibdi-ku. Ko'chatlar ekan, tom tepasiga ekan. Ikkinchi etajgami? Etajga ekan ko'chatlar. Ko'chatlardan ovla. Ko'chatlarni tom tepasiga ekanmiz. Bodommi deyman? 3-chi etaj. Mana meva bo'layotgan 3-chi etajga. Shu yerdan olib olib mevani. Ha. Quyosh yaxshi deyapti. Tomga ketdi. Ha? Quyosh yaxshi deyapti. Ikkinchi etajga. Ishlasang olamda qand yeysan. Qand yeysan, yaxshi yaxshi. Qand beraman. Ancha past. Pishdi, pishdi. 90 ta tushirdik biz. Mana ular necha kishi qancha oldi, biz ham qancha oldik? 2 kishi. Qarab edi qanday ochibdilar. Bo'lmaydi o'tirish, bo'lmaydi. Ishlamayapsizlar. Ya mana qaranglar, mana qarang. 2 kishini olgan joyini qaranglar, sizlar 5 kishini olgan joyini qaranglar. Mayli, olur. O'taymi? Ha, bu yerda odam ko'p ekanda. Nima ular nima qilyapti? Qayni pochcha pishdi. Ular shilarka. Alam 8 ta barmog'im bilan ishlayapman bular bilan. 8 ta barmoq. 10 ta bilan bo'lsa ham kuchli ishlaydi ketadi. Alam yaxshi ham shkil o'zi. Demasa ham o'zi bo'lmaychi deyapti. Endi qarang-da, endi 5 kishini qilgan ishini qarang, 2 kishini ishini qilgan. 3. Bu eskidan bor edi. Ha, endi uni qaranglar, ko'chaga chiqib. Mashinani qaranglar, mashinani. Ko'rdik bu. Kelinglar deyapman, bu yoqdan bo'lmaydi deb turibmiz. Nima deyman qo'lni. Mayli ish bor, men kamera ko'p. Ha? Birda uyga tushdi deyaptilar bir. Exam uyga tushyapti, uyga tushyapti exam. Qayerda darvozaxona? Darvozaxona ikki tomoni ham biz ketadi, prama devor. O'ldirish kerak.